Shakar va unsiz ajoyib mazali shirinlik tayyorlaymiz. Idishimizga tvorog solamiz, saxr zaminiy til qo'shamiz, yarim stakan guruch uni solib va bir dona tuxum solib yaxshilab aralashtiramiz. Xamir holatiga kelguncha aralashtirib, mana xamir holatiga keldi. Endi zuvalachalar qilib listimizga yoyib chiqamiz. O'rtasini salgina chuqurroq qilamiz. Mayka tvorogdan solib, atrofiga tuxum sarig'i surib, chiroyli qilib malinalar bilan yasatib, duxovkaga 200 gradusga ustilari yaltirab pishib chiqquncha yuboramiz. Mana shirinligimiz ham chiroyli bo'lib pishib chiqdi. Uni dasturxonga bemalol tortsak bo'ladi. Biram mazali, yoqimli bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ring. Yoqimli ishtaha.